Barchaga assalomu alaykum. Agrotexnika bozori kanalining hurmatli obunachilari, bugun sizlarga пресс-подборщик narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Hozir 2025-yil iyun oyi. Hozir YouTube kanalimda siz mana shu video ostiga bir dona like bosib qo'ysangiz, kanalimiz rivoji uchun katta hissa qo'shgan hisoblanasiz. Mana shu press apparatlarimizni hozir sizlarga taqdim etamiz. Qani, ketdik. Hozir birinchi bo'lib Claas Markant 55 narxlari bilan tanishtirib o'tamiz va holatlarini ko'rsatamiz. Mana ichki holatlari juda ham ideal darajada. Yevropadan kelgan, O'zbekistonda ishlamagan, holati zo'r. Ko'rib turganinglardek, ichlarini ham ko'rsataman, tikuv apparatlarini. Ichida kardanchasi bor. Holatlari juda ham ideal darajada. Bu tomonni ham ko'rsatamiz. To'liq обзор ini qilamiz mana sizlarga. Ichlari ham свежий. Yaqinda keldi. Hozir 2025-yil iyun oyi. Xudo xohlasa, mana shu apparatimiz sotiladi. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 13 ming dollar, kelishtirib beriladi. Navbatdagi 55 markamiz. Bu ham Claas Markant 55 marka. Ko'rib turganinglardek, Yevropada ishlagan, O'zbekistonda ishlamagan. Holati zo'r. Buni ham narx navosi 15 ming dollar, kelishtirib beriladi. Ichki apparatурalarini ko'rsatamiz. Bu ham Yevropada ishlagan, O'zbekistonda ishlamagan. Yaqinda keldi. Ichki holatlari. Так, buni ham ichki holatini ko'rsatamiz. Ichki holati juda ham ideal darajada. Sotib olsanglar, kelishtirib beramiz. Manzilimiz Toshkent viloyati, Yangiyo'lda joylashgan. Yana bir Claas Markant 55 markamizni ko'rsatamiz. Bu ham yaqinda keldi, mana. Holati zo'r. Yevropada ishlagan, O'zbekistonda ishlamagan. Mana buni ham ichki holatini ko'rsatamiz. Ichki holati ham zo'r, родной. Endi ustlariga ozgina краска sepilmagan bo'lsa, Yevropada, O'zbekistonda qilinmagan. Holatini ko'rib turganinglardek. Narxiga keladigan bo'lsak, narxini chiroyli qilib beramiz, 11 ming dollar qilib beramiz. Mana, ko'rganinglardek, ichki holatlari законный. Ustiga ozgina краска sepilgan bo'lsa ham, ichki holatlari yaxshi. O'zbekistonda ishlamagan, yaqinda keldi, Yevropada ishlatilgan. Ana bu apparatimiz ham sotiladi. Hozir sizlarga Claas Markant 65 markani ko'rsatamiz. Yaqinda keldi. Вообще tiniq, свежий. Ko'rib turganinglardek, Claas Markant 65 markamiz. Ichki holatini ko'rsatamiz. Ochilarmikin? Yo'q, ekan. Вообще свежий аппарат. Родной. Ichki holati. Wow. Ha, bu press otib beradi. Тележка ga ulasanglar, pressni juf otib beradi bu yoqda. Bu ip turadigan joylari, mana ipi bu Yevropadan kelgan ip. Bu ipni mol chaynab yuborsa, hazm qilib yuboradi, ya'ni tiqib qolmaydi. Mana yonida balonlari bor. Mana bunga moy quyiladi. Moy quyilib, shlankalari bor. Shlankalarni traktorga ulanadi. Mana shu uskunasi тележка ga otib beradi. Buni narxi 20 ming so'rayapti, kelishtirib beriladi. Keyingi apparatimiz Claas Markant 60 markamiz. Yevropadan kelgan, O'zbekistonda ishlamagan. Buni ham ichida ko'rsatamiz. Narx navosiga kelsak, bu 10 ming, 10 ming so'rayapti, kelishtirib beramiz. 9 mingdan qilib beramiz. Ikkita 65, ikkita 60imiz bor. Ichki holatimiz законный. Turganingizda bu ham ikkitaga. Gardanli. 10 ming so'rayapti, 9 mingdan qilib beramiz yana. Mana Klass markasi, 60 markamiz. Mana buni ham ichki holatini ko'rsatamiz. Bu Klass Markant 60 markamiz 65 bilan bir xil ishlaydi. Ya'ni mana bu joyi цепь li emasda, kardanli. Hozir sizlarga ko'rsataman. Mana bu joyi 55 цепь li bo'lsa, Klass Markant 60 bilan 65 ga kardanli bo'ladi. Жатка si Klass Markant 65 bilan teng bo'ladi. Buni ham narxi 10 ming, 9 mingdan qilib beramiz. Ya'ni keyingi apparatimiz Klass Markant 65 marka hisoblanadi. Yana bitta 55 bor, uni ham ko'rsataman bundan keyin. Mana bu apparatimiz ham родной apparat. Yevropadan kelgan, O'zbekistonda ishlamagan, holati zo'r, законный. Holatlari zo'r, законный. O'sha silindrlari bor. Ikkita kardanli, yonida balon bor. Klass markani 65 da ko'pincha anaqa balonlari bo'ladi. Hop, 55 narxida bo'lmaydi. Mana buni narxi 17 ming so'ralyapti. 16 mingdan qilib beramiz. Hozir sizlarga Klass markani 55 markani ko'rsataman. Mana shu плуг larimiz ham sotiladi. Yevropadan kelgan, O'zbekistonda ishlamagan. Mana yangi partiya kelgan. Bular ham sotiladi, aloqaga chiqsanglar, narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Mana bu apparatimiz Klass Markant 55 marka. Bu ham sotiladi. Narxini ham aytib o'tamiz. Bu ham yangi partiya. Klass Markant 55 lardan 4 ta bor. Bemalol kelsanglar bo'ladi. Klass Markant 65 lardan 2 ta bor, 60 dan 2 ta bor. Holatlari. Kardanlari faqat bittalik, lekin законный. Turadigan joylarini ham ko'rsatamiz. Свежий holatda. Kelsanglar, kelishtirib beriladi. Klass Markant 55 marka. Mana bu плуг lar ham sotiladi. Kelsanglar, kelishtirib beramiz. Xo'sh, do'stlar, videomiz yoqqan bo'lsa, mana shu video ostiga bir dona layk bosib qo'ysangiz, ya'ni qo'lcha turibdi, ana shuni bosib qo'ysangiz, kanalimiz rivoji uchun katta hissa qo'shgan hisoblanasiz. Xo'sh, do'stlar, videoni oxirigacha ko'rganlarga va layk bosganlarga hammaga rahmat.